Nussa. Endi biz uxlashdan qo'rqmaymiz. Bu nima bo'ldi? Nussa, raraga qarab qo'ya olasam o'g'lim? O'rgatganlarim esingdami? Ha, oyijon. Nima bo'ldi-ra? Uxlashdan oldin o'qiladigan duolarni unutib qo'ydingmi? Keyin mana buni yama. Ah, kechiring aka. Boshqa qilmayman. Qo'rqma. Seni supurgi bilan urmoqchi emasman. Shunaqa deng. Agar uxlamoqchi bo'lsang, birinchi bo'lib bismillahni ayt. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. O'ynab charchaganimdan derazani yopishni unutibman. Ikkinchidan, tahorat. Suvni isrof qilma. Tahoratni qoidasi bilan olish kerak. Tahoratdan keyin nima qilish kerak? Oyat al-Kursiyni o'qi. Keyin uchta qul suralarini. Qul huvallohu ahad, qul a'uzu birobbil falaq, qul a'uzu birobbin nas. Bularni 3 martadan o'qiysan. Keyin ularni qo'llaringga puflaysan. So'ng kaftlaring bilan yuzingni silaysan. Oxirida badaningni. Hammasi shumi? Keyinchi? 4-inchidan o'ng tomonga yoki qibla tomonga qarab yotishing kerak. Hey, o'zingni bilmaganlikka solma. Qibla mana shu tomondaligini hammamiz bilamiz-ku. Keyinchi? Keyin sarsog'likni bas qilib, uxlashdan oldingi duolarni aytib ko'zlaringni yum. Bismillahirrohmanirrohim. Bismika Allohumma amutu va ahya. Amin. Xo'sh, keyinchi? Voy. Akam uxlab qolibdi-yu. Chunki uyqu bilan biz faqatgina charchoqdan xalos bo'lmaymiz, balki uyqu ham Allohga ibodat qilishning bir qismidir. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.